Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizning muntazam kuzatuvchi shaykaylar. YouTube ishqibozlari, chorva qo'y qo'chqarish ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shovondamiz. Bugun Abdumalik akamda qo'y fermalaridamiz akalar mana. Bugungi video syomkamizda 2 partiya qo'zlarim, lekin olasa numeradilardan keyin ekan bu qo'ylarning narxi nech bo'ldi? Sizlar qanaqa yebish kerak yaxshimi? Hamma ma'lumotini Abdumalik akamda o'zlarida olib berish kerak aytdim. Videoni albatta oxirigacha ko'rib, bitta like bosib, kanalga obuna qo'shindingiz. Hurmatli obunachilar, barchangizga kun xayrli bo'lsin deya. Bugun asta kuniga payshanba, bugun 10-avgust 2023 yil. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, like tirsilatib bosing, biz boshladik. Abdumalik aka o'rmang. Salomatsizmi, Sazarbek? O'zob qoldingiz aka? Ha, o'zob qoldik. O'tgan safar ham nart arzonoq berib, yo'q qoldingiz. Bu safar ham endi yo'q qolish yo'q nart arzonoq. Yo'q, yo'q qolish yo'q, endi patsiyanni bo'lish. Soni nechta bo'ladi? Soni bularga 70 ta. 70 ta? O'zingiz olib o'tdingiz birinchi qo'la? Ha, birinchi qo'laga biziki. Qirg'iziston? Qirg'iziston Bishkek. Ko'nga bir hafta ichida ko'rmay qolibsiz-a? Ha, o'tib. Qo'y to'g'alish ham qiyin bo'lyapti lekin. Ha, o'tib olish ham qiyin bo'lyapti. O'tib olish ham qiyin, yo'qdan qo'y olish ham qiyin-a, sizlar? Ha. Xo'p, birinchi partiya ham soni nechta? Bu 80 ta. 70 ta. 70 ta? Ha. Kattalari. Katta, 70 ta kattasi. Sariq so'ranglar, sariqdan, qora so'ranglar, qorasidan, kashdan so'ranglar, kashdan-dan. Hammasi olib kelibsiz. Hammasi bor endi. Yoshlari qanaqa ular? Necha o'yinlik? Yoshlari 8 oylik, 10 oylik atrofida. 8 oylik, oldi 10 oylik, ha? Oldi 10 oylik. Mana shu ichidagilar ekan 10 oylik, mana. Xudo xolasa. Boshqa boshqachalar kelibdi bu safar, ha? Ha, chiroylilardan. Bo'ylari shu 80 bormi oldi? Bo'ylari 80, 75 dan pasi yo'q. 75 dan pasi yo'q, ha? Ha. 80 plus. 80. 75 plus. Oldi 80, bag'i 75. Plus, ha? Aha. O'zi qo'chqorlik ham qilyapti? Ha, qo'chqorlik ham bo'laveradi, baholasa. Rangi vabshe bana, boshqachalardan ham ketdi. Kilogrammlarichi? Kilogrammlari oldi 60 keladi. 50 ba'zida yo'q unda. Ha. Oldi 60. 50 bilan 60 o'rtasida chiqaveradi. 50 bilan 60 o'rtasida? Yebichlar qilay ekan bularda. Yebichlarga garantiyasini beramiz. Ko'p dorilari ham qilingan. Birinchisiga? Ha. Ikkinchisiga 3200 qilib qo'ysa bo'ldi. 3400 qilib qo'ysa bo'ldi. Qaradim men, ko'ynadim men. Bular nima deyapti Abdumalik aka bular? Bular meni faqat bog' deyapti. Faqat meni bog'ib like tirsizlatib, ha? Ha. Kashdan so'ralar, kashdandan kelar shoshilamiz lekin. Qo'zlari ham voyda takajon deganlarini kelgan. Mana Sardarbek, ko'l qulishlari ham bor ana. Ko'l qulinayotgan, ha? Ko'l qulinayotgan. O'zimiz olib kelib pasiyan ko'llarini qilamiz. Ko'llar qilinyapti. Mana shoyitlar bilan olsa bular qilingan ekan videoda. Aha. Akalar lekin olsa ishonchli qo'ylar emasi. Mana sizga garantiyasini beramiz. Ular endi narxlari qanaqa o'ptimiga? 70 ta. Narxlari mana shuni hammani olsa, qadar 2.5 million so'mdan beraman. Kam bor, kami bor. Shu berasiz, ha? Shu beraman. Mana olasiz so'ranglar, zakasiga ololardan keyin akalar mana. Donagachi aka endi bular. Donaga kelishamiz, tanlashlarga qarab, holatga qarab kelishaveramiz. Mana shu yoqdi, videoni tashlab yubordingizda tashlab berasiz. Tashlab beramiz, aka. Borsanglar tashlab beringlar mana. Holatga qarab kelishlar, lekin bunaqa raketa dumbalar kelgan. Bu kallalarni ham qarang. Kallalarni ham o'zi kallasi shib qo'chqarib qo'yamiz, ha? Mana. Mana. Ana shishaq qo'ylarga o'xshamaydi, shibon. Quloqlari ham bit-bit. Xolasa asosiy yemga tayyorligin, ha? Ha. Xolasa ularni bahorgacha vaqt dollarda sotishadi, ha? Xudo xolasa. Hammasi tekis qo'zlar ekan. Tekis qo'zlar. Bir tekda yuvadi bo'ylab, hammasi 1500 so'm bo'ylab, Liboja yetkazib beriladi, ha? Ha, yetkazib beramiz. Liboja. Xolasa yetkazib beriladi. Xo'p, endi bundan keyingi bular ko'lar, ha? Bundan keyingi parta kichikroqlari. Yo, ko'k ham bor gam ichida. Bir dona ko'k bor. Shu tushanchi ichida ko'rinmayapti. Ko'k so'rig'i ochtoqlarimiz bor, zagasiga. Mana. Ey, jonlar, yashin olgan ekan-da, ha? Juni, vashe, men mamu juni ekan-da, juni. Juni zo'r jun. Oyizni qo'ygan ekan, kela mana. Ko'k so'rig'i bir dona ekan-da, o'zi ham, ha? Bir dona kelgan. Qo'yaver. Bir dona urug'likka. Shuni nech pulga beraman mana shu ko'kni? Hozir Sardarbek savdo qilishdi, 21.5 qilishdi. 21.50. Ha. Nech pulga beramiz? Dastagasi bilan. Dastagasidan 23 ga beraman. 23 ga? 23 ga. Bor baraka. O'zim dastaga qolaman deysan-chi. O'zim dastaga yozsa, kelsa kelishaman. Telefon olsa bo'ldi, ha? Ha. Telefon olsalar kela, qaysi bir yoqqan bo'lsa kelishlari. Xo'p, hurmatli obunachilar, endi ikkinchi partiya navbat. Hurmatli obunachilar, mana endi ikkinchi partiya navbat. Bular soni nechta bizlarga? Bu soni 14 ta. 14 ta, bari qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Ozgina, ozgina. Ozgina, ozgina. Bir pachkada. Bizga bir pachka. Yoshi bular 7 oylik bormi? Bular 7 oylik, ha, atrofida. 7 oylik, endi 12-15 kilo qabaqa, ha? Qabaqa-da. Bo'ylarichi? Bo'ylari bularga ham 80 gacha, Sardarbek. 75 dan 80 gacha, ha? Prosta ular sal veski kamroq. Veski kamroq, ha, yengilroq. Yengilroq. Puli ham yengilroq, ha, o'ziga. Puli ham yengilroq. Kilosi necha kilo? 40 kilo bormi? 45 kilo. 45 kilo bormi? 45 dan ol 50 kilo ham chiqsa kerak. 40 plus so'raylik, ha? 40 plus so'raylik. 40 plus egalar 45 gacha, 45 dan o'tishi mumkin.
Ulanın nerede hiç bunu yaptım ya? Eğer mağazın hemen bir peşke almanız ise 2200 sonundan veremem. Başkat ne yapayım? Şu verin ki ver. 21'den veremem. 2001'den? 2001'den. Silvan oğlu hemen sormadı ise şu veresi mi? Kendi şeyimiz kendi sabıldı. Silvan oğlu sabıldı he? Silvan oğlu sabıldı. Doğanaya çi? Doğanaya Halat yakalıp çalışıyoruz. Halat yakalıp 50.000 milyon akabaka ha? 50.000 milyon akabaka da. Ekele leken odalası kozlarını olası dur. 50.000 milyon akabaka bulas. Mette ekite oyun yuva di bulab. Hemen son gel Uzbekistan bulab. Lobacı ye etkiz verirler ha? Kısık yakı veriyemiz. Hop Abdümelek'e hazırca şular ha? Hazırca şular. Yeni bir nömer de tarihin ki? 88'li. 88'li. 574. 574. 62-62. 62-62. Yeni hepte nömer bu. Eytin. Eyt. 93'lü. 93'lü. 517. 517. 95-90. 95-90. Telegram WhatsApp var ha? Telegram WhatsApp var ikilersin yani. Hürmetli abunlaşlar, nömeri ikilerde baladı 29 saat alakaya çıkarasınlar. Bir tane like basıp kanalı abone olup hoşunu duyduğumuz. Yeni videoları kuruşunca sağ olun, selamat bulun.